Ko'rishimiz kerak. Men-ku rozi bo'lardim. Hello hammaga, do'stlar. Oila a'zolari Lamlama Javlon yana bugun Special Ford Group o'yinida o'ynaymiz. To'g'ri, nega avvalroq bu o'yin o'ynamadingiz deb aytishingiz mumkin. Lekin bu o'yin unchalik ham o'ynagim kelmagandi. Hozir mana endi o'ynayapman. Ular menga qarshi borishmaydi. Alashib o'ynaydigan odamim yo'q-da, afsuski. Sizdagi Hozir. qancha Ancha reklama ham jonga tegadi. Har bir inson o'z baxti Hozir. Ana kirib ham oldik o'yinga. Siz ham qizingizni ko'ngliga qaraysiz. Qaysi o'yinda o'ynasak bo'ladi? Men bu zonani yaxshi ko'rganim uchun shu zonani tanlayman. Ok. Hayron qoldim. U men pul berdi bizga. Akalar, bunga biz nima olamiz desangiz, birinchi o'rinda eng ko'p урон beradigan pistolet olamiz. So'ng nima olamiz yana? Olamiz va surdik bu yerdan. Qotamiz, akalar. Chunki bu yerda hozir men pichoqlik ko'rganman. Tushib ketdim. Ay, qoch, qoch, qoch. Qochinglar, akalar, qochinglar. O'quvchiga nisbatan qo'l ko'targani haqida videolar ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib, keng muhokamalarga sabab bo'lgan edi. Bu yerda o'tirgan rishkani boshidan quyyapti. Nima? Suv quyyapti yana dars vaqtida. Yuring, yana tashqariga chiqaylik dedim, qo'lingni ol deyapti. O'sha bilolmay что musht. Oyog'imni ushlab tutmoqchi. Janjal kelganda tashqariga chiqyapti. Unda endi eshikni tepib, so'kmagan gap qolmadi. Menda ham bunaqa nima qilish Mana, akalar, biz mana buni ocholmayapmiz. Voy, voy. O'lib qolding-ku. Yurtdoshlarimiz yuqoridagi holatga qanday fikr Tushib ketdim. bildirgan? Ha, mayli. Ko'ramiz. Hozir o'quvchilarim betarbiyalikka tayyor O'rtadan yuramiz. Bilib keyin Hozir.